Ish qo'lingdan kelmaydi, bitta ish. 30 ga kirib nimani qoyillatding? Ha, siz 50 ga kirib nima qo'yilasiz? Gap qaytarmas, tortib yuboraman hozir. Tortib yuboraman, yo'q, rost, ega ulaverasiz mani, ega. Qani? Arslon o'g'lim, faxrlanaman sendek o'g'lim borligidan. Sen meni faxrimsan, o'g'lim. Dada, siz mani barakamsiz. Barakamiz butun siz borsiz. Kulib tursiz bo'ldi, dada. Dunyoni ostin ustun qilib yuboraman hali. Rahmat, bolam. Kel, Sadir. Assalomu alaykum, Sadir aka. Ota bolani mehrini qara. Kel, Sadir. Yaxshimisan? Rapotga berib tur. Ha, biz o'g'ilcha ish qilyaptirdi-yu. Ha, mayli, o'g'lim. Quyosh isib ketdi, uyga kirib damingni olib issiq o'tib qolmasin jonim bolam. Dada, quyosh menga rahna sola olmaydi. Chunki yuribman qaddim keri dadamni soyasida. Rahmat, o'g'lim, rahmat. Hozir olib chiqib beraman. Tarbiyani qara. Dada, tinchlikmi?